Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan 3-chi mavzuning davomini o'tamiz. Bugun darsimiz 7-chi dars hisoblanadi. Bugungi darsimizda biz sizlar bilan ideal gaz qonunlari haqida gaplashamiz. Ideal gaz qonunlari o'zini tarkibiga bir nechta tenglamalarni qamrab oladi, lekin bu tenglamalarning hammasini ma'nosi deyarli bitta hisoblanadi. Faqatgina biz hozir tushuntirib beradigan tenglamalarimni yaxshilab tushunadigan bo'lsangiz, oxirida bitta tenglama tushuntiraman yana, mavzuni oxirida. Shu tenglama orqali hamma tenglamalarni keltirib chiqarsa bo'ladi. Shuning uchun hozir o'tayotganlarim yaxshilab e'tibor berib, kuchli e'tiboringizni qaratadigan bo'lsangiz, siz hamma tenglamani yodlashingiz kerak bo'lmaydi. Bitta tenglama orqali bemalol chiqarib olasiz. U uchun siz yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Dastlabki tenglamalarni shu uchun e'tiborlaringizni kuchaytiringlar. Unda biz boshladik. Ana endi gaz qonunlarini boshlashdan oldin biz bilishimiz kerakki, sistema degan tushunchani gaplashgan edik oldingi darsimizda. Sistemada 3 xil parametr mavjud, ya'ni temperatura, bosim va uchinchisi hajm degan parametrlar mavjud. Bu 3 parametr bir-biriga ta'sir ko'rsatadi. Ya'ni temperatura o'zgarsa, bosim, hajm qanday o'zgaradi? Hajm o'zgarsa, bosim, temperatura o'zgaradi degani va bosim o'zgarsa, hajm bilan temperatura o'zgaradi degani. Ya'ni bittasi o'zgarsa, qolgan parametrlarga ham ta'sir qiladi. Birinchi bo'lib olimlar bitta parametrda o'zgarmas deb olgan, ya'ni o'zgarmagan deb olgan va boshqa parametrlar bir-biriga qanday ta'sir qilishini o'rgangan. Shularni biz o'rganamiz. Birinchisi bu Boyle-Mariot qonuni. Boyle-Mariot temperatura o'zgarmagan vaqtdagi bosim bilan hajmni bir-biriga ta'sir haqida o'zini xulosalarini aytib o'tgan. Boyle-Mariot ta'rif quyidagicha: temperatura o'zgarmas bo'lgan vaqti bosim hajmga teskari proporsional hisoblanadi. Teskari deganda mana tenglamani qarasanglar, bir-biriga mana bu to'g'ri bo'ladi. Agar yonma-yon turgan bo'lsa, agar diagonalda turgan bo'lsa, teskari proporsional deyiladi. Teskari proporsional deganini ma'nosi bu o'zi nima? Teskari proporsional degani temperatura o'zgarmas bo'lganda bosim oshsa, hajm kamayadi. Yo teskari, hajm oshsa, bosim kamayadi degani. Ma'nosini tushunib olgan bo'lsanglar, keyingilarda takrorlamaslikka harakat qilaman. Ana endi buni bir misol tariqasida ko'radigan bo'lsak, misol uchun shpris qo'limda turibdi. Shpris misolda mana shuni ko'rsak bo'ladi. Tasavvur qilamiz, mana bu sistema tarkibidagi sistemada temperaturani o'zgarmas deb olamiz. Ya'ni temperatura o'zgarishini hisobga olmaymiz va mana yaxshilab e'tibor beringlar, bu taraf ham yopiq bo'lish kerak, shuning uchun barmog'im bilan yopib turaman. Mana bu sistema, mana bosimni oshirayapman. Bosimni oshirgan vaqtim tarkibidagi e'tibor bersangiz, hajmi kamayapti. Ya'ni bosim oshsa, har doim hajmi kamayadi. Ana endi bosimni oshirayapman. Bosim kamaytirayapman. Bosim kamaygan vaqtda hajm oshayapti. Ya'ni mana bosim beradigan bo'lsam, hajm kamayapti. Bosimni kamaytiradigan bo'lsam, agar hajm ortadi. E'tibor berdingiz. Bu bizga masallar ishlashda kerak bo'ladi. Nima uchun aynan P1, V1, P2, V2? Mana shu narsa men birinchi boshlaganda tushunarsiz bo'lgan. Ya'ni nima uchun ikkita bitta emas? P1, V1 da qay tushundim. Bosim oshsa hajm ta'sir qilar ekan. P2, V2 nimaga kerak desangiz, misol uchun dastlabki bosim bo'ladi, dastlabki hajm bo'ladi sistemada har doim. Misol uchun bosim 1 atmosfera bo'lishi mumkin, hajm misol uchun 100 litr bo'lishi mumkin, misol endi. Ana endi bosimni o'zgartirsam, misol uchun bosim 1 atmosfera edi, hajm 100 litr edi. Bosimni 2 barobar oshirdim. Ya'ni 2 barobar oshirdim degani bosim 1 atmosferadan 2 atmosfera bo'ldi. Mana bu P2 m 2 atmosfera bo'ldi. Shu vaqtda V2 ni topib olish uchun menga bu formula kerak. Bundan yana bitta qulayroq usuli bor. Bosim oshsa hajm kamayapti. Ya'ni bosim necha marta oshsa, hajm o'shancha marta kamayadi. Bosim hozir 1 atmosferadan 2 atmosferaga ortdi. Necha marta ortdi desa, 2 marta ortayapti. Hajm esa 2 marta kamayadi. Ya'ni 100 litr olgan bo'lsak, hajmimiz 50 litr chiqadi. Bu yordamida hozir masallar ishlaymiz, yana ham tushunarli bo'ladi. Hozir tushunishingiz kerak bo'lgan narsa faqat bosim oshganda hajm kamayishi. Buni shpris misolida eslab qolsangiz, juda ham oson bo'ladi.
Demak, birinchi qonunimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi qonunimiz Gay-Lussakning qonuni. Gay-Lussak bosim o'zgarmas bo'lgan vaqtda hajm bilan temperatura ta'sirini o'zaro o'rgangan. Gay-Lussak aytgan, bosim o'zgarmas vaqtda temperatura hajmga o'zaro to'g'ri proporsional deb aytgan. Buni teskari yozib qo'ygan ekanmiz. Ya'ni boyagi formula ham xato emas edi, shunchaki sal tushuntirishga noqulay bo'lganligi uchun formula o'zgartirdim. Gay-Lussak formulasida aytgan, ya'ni ta'rifida bosim o'zgarmas bo'lgan vaqti hajm temperaturaga to'g'ri proporsional, ya'ni V1 T1ga to'g'ri proporsional, V2 T2ga to'g'ri proporsional hisoblanadi. Bu nima degani? Bu degani qancha temperatura oshsa shuncha hajm oshadi degani, qancha hajm oshsa shuncha temperatura oshadi degani, faqat bosim o'zgarmas bo'lishi kerak. Ya'ni dastlabki bosim necha bo'ladigan bo'lsa, keyingi bosim ham xuddi dastlabkisiga teng bo'lishi kerak degani. Shuni ko'rib o'tamiz. Ya'ni buni ma'nosini tushunish uchun bitta misol olamiz. Misol uchun hammamiz yoshligimizda futbol o'ynaganmiz. Yoshligimizda eslasangiz, endi siz hozir ham o'ynashlaringiz mumkin ko'rayotganlar. Futbol o'ynagan vaqtimiz koptokda dami chiqib ketadigan bo'lsa, dami chiqib ketgan vaqtda biz uni quyoshga qo'yib qo'yar edik, ya'ni nasosimiz bo'lmagan vaqtda quyoshga qo'yib qo'ysak, o'zi koptok shishardi. Buni ma'nosi nima? Ya'ni koptokni quyoshga qo'ysak, quyoshdan temperatura, issiqlik kelyapti. Temperatura oshgan vaqtda koptokni ham hajmi oshadi. Ya'ni mana shu bilan izohlasak bo'ladi, bosim o'zgarmas bo'ladi o'sha sistemada. Ya'ni qancha temperatura oshsa, hajm shuncha oshadi. Hajm oshishi degani temperatura ko'tarildi degan ma'noni beradi. Demak, bu to'g'ri proporsional ekan. Misol uchun hajm 10 marta oshadigan bo'lsa, temperatura ham 10 marta oshadi. Faqat bir narsaga e'tibor beringlar, mana bu T1 degani kelvinda qo'yilishi kerak. Gradusda qo'yib bo'lmaydi formulaga. Iloji boricha formula ishlatmaslikka ham harakat qilishlaringiz mumkin. Lekin bu mavzuda formula ishlatgan sal nisbatan qulayroq. Lekin B formula ham o'rgataman masalan. Ya'ni bunda hajm necha marta oshadigan bo'lsa, temperatura ham xuddi o'shancha marta oshadi. Misol uchun temperatura 100 kelvin bo'lgan bo'lsa, hajm 2 marta oshgan bo'lsa, temperatura ham 2 marta oshadi. Ya'ni 100 kelvin ham 200 kelvin bo'ladi. Buni masallar davomida gaplashamiz. Faqatgina tushunishimiz kerak hozir, hajm oshsa temperatura oshadi, bosim o'zgarmas bo'lgan vaqt. Bunda esa bosim kamaygan vaqtda hajm oshadi, hajm oshgan vaqtda bosim kamayadi. Ma'nolarini tushuna oladigan bo'lsak, qiynalmaymiz. Ya'ni misol tariqasi shprist, koptok, unisiga misol endi qidiramiz. Keyingisi Sharov qonuni. Sharov qonunida hajm o'zgarmas deb qaraladi. Hajm o'zgarmas bo'lgan vaqtda bosim bilan temperatura o'zaro bir-biriga to'g'ri proporsional. Ya'ni hajm o'zgarmas vaqtda bosim temperaturaga to'g'ri proporsional. Ya'ni ta'rifni yodlab olsak, formulasini keltirib chiqarsak ham bo'ladi. To'g'ri proporsional desa P1 T1 deb yonma-yon qo'yamiz, P2 T2 ni yonma-yon qo'yamiz. Bu formula bilan bu formula bir xil narsa. Ya'ni P1 ni T2 ga ko'paytirilgan, T1 ni P2 ga ko'paytirilgan. Proporsiyaning qoidasi bo'yicha chiqarilgan bu. Ana endi hajm o'zgarmas bo'lgan vaqtda bosim temperaturaga to'g'ri proporsional bo'ladigan bo'lsa, nima degani, bosim qancha oshadigan bo'lsa, temperatura ham xuddi o'shancha marta oshadi hajm o'zgarmas bo'lgan vaqtda. Ya'ni misol uchun bosimimiz 100 kilopaskal bo'ladigan bo'lsa, keyin 2 marta oshib bosimimiz 200 kilopaskal bo'lgan bo'lsa, temperaturamiz dastlab misol uchun 10 kelvin bo'lgan bo'lsa, bu 2 marta oshishini hisobiga bu ham 2 marta oshadi, ya'ni 20 bo'ladi. Buni formula orqali topsak, T2 ni T1 ga ko'paytirib, P1 ga bo'lsak, T2 kelib chiqadi.
Bu formulamızda bitta parametr o'zgarmas bo'lyapti, e'tibor bergan bo'lsangiz, yo temperatura, yo bosim, yo hajm. Bularni ta'rifini yodlab olishni maslahat beraman. Ya'ni temperatura o'zgarmas bo'lsa, bosim hajmga teskari proporsional deb. Bosim o'zgarmas bo'lgan vaqtda hajm temperaturaga to'g'ri proporsional. Hajm o'zgarmas vaqtda bosim temperaturaga to'g'ri proporsional deb. Keyin formulalarni yodlash shart emas, ta'rifda yodladingiz, to'g'ri proporsional desa biz shundik, yonma-yon yozish kerak ekan V1 T1 larni, ya'ni yoniga to'g'rima-to'g'ri qo'yib qo'yamiz, V2 bilan T2ni to'g'rima-to'g'ri qo'yamiz. A teskari proporsional degani P1 tepada bo'lsa, V1 bu tarafda pastda, V2 tepada bo'lsa bu tarafda, P2 bu tarafda pastda bo'ladi. Ya'ni bir xil tomonda yozishga harakat qilinglar iloji boricha. Tepadagi formulalar sal noqulayroq, kimga qulay bo'lsa, buni ham ishlatsa bo'ladi. Ikkalasi bitta narsa, formulani keltirib chiqarish yo'li orqali topilgan. Ana endi bularda nimadir o'zgarmas bo'lgan, lekin bir vaqtning o'zida 3 ta parametr ham o'zgarishi mumkin. Ya'ni temperatura ham o'zgarishi mumkin, bosim ham, hajm ham o'zgarishi mumkin. Shu uchun bu formulalarda qarasanglar, qaysidir bittasi yo'q. Olimlar shunday qarorga kelganki, bularni birlashtirib, birlashgan gaz qonunlari holatiga keltirish kerak bo'lgan. Uchun har bitta holat o'sha birlashgan gaz tenglamamizda uchrashi kerak bo'lgan. Bu qaraydigan bo'lsak, mana birlashgan gaz tenglamamizga hamma holat mavjud. Ya'ni P1 V1 holat mavjud, mana P1 V1, P2 V2 holati ham mavjud, P2 V2. Keyingi tenglamamizda V1 T2. Mana V1 ko'paytirilgan T2 formulamiz ham mavjud, V2 T1, V2 ko'paytirilgan T1 formulamiz ham mavjud. Keyingisida P1 T2 formulamiz mana P1 T2 formulamiz mavjud, P2 T1. P2 T1 formulamizda hammasini mana shu bitta formulaga jam qilganligi uchun bu umumiy nom bilan birlashgan gaz tenglamasi yoki birlashgan gaz qonuni deb ataladi. Bunda 2 ta 3 ta parametr bir vaqtda o'zida o'zgarganda hisob-kitob qilishimiz mumkin bemalol. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi davomiga o'tamiz shuni. Savollaringiz bo'lsa bemalol quyidagi manzillarga jo'natishingiz mumkin. Ana endi yuqoridagi tenglamalarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi universal gaz doimisi degan tushuncha bor. Universal gaz doimisini formulasi mavjud. Boya PV taqsim T degan formulani o'rgandik. Mana shuni agar nisbatini topadigan bo'lsak, universal gaz doimisi kelib chiqadi. Bosim, hajm, temperatura bu tizimning parametrlarida, bular bir-biriga ta'sir qilgandan keyin hammasi bir-biriga proporsional miqdorda o'zgaradi va universal gaz doimisi har doim o'zining nomi bilan doimiy o'zgarmas bo'ladi. Ya'ni biz endi 1 mol uchun olib universal gaz doimisini topib ko'ramiz, ya'ni normal sharoit uchun olamiz. Normal sharoitda agar bosim kilopaskalda bo'ladigan bo'lsa, hajmimiz har doim litrda olamiz, 22 tur litr bo'ladi. Temperaturamiz 273.15 Kelvin bo'ladi. Bu topadigan bo'lsak 8.31 kelib chiqadi. Ya'ni universal gaz doimisi har doim 8.31 ga teng bosimimiz kilopaskalda bo'lgan vaqti. Ana endi universal gaz doimimizda yana 1 mol uchun topib ko'ramiz, faqat bosimni atmosferada qo'yib ko'ramiz. 1 mol moddada normal sharoitda bosim eslasangiz atmosferada 1 ga teng bo'lardi. 1 atmosferani qo'ydim, hajm 22 tur litr normal sharoitda 1 mol uchun va normal sharoitda temperatura 273.15 Kelvin deganlar topadigan bo'lsam 0.082 kelib chiqdi. Bu o'zgarmas son, ya'ni formulaga har doim R ga 0.082 yo 8.31 yo 62.36 qo'yiladi. Bu faqat bosimga bog'liq. Agar siz bosimni kilopaskalda qo'yadigan bo'lsangiz, formulaga demak 8.31 qo'yishingiz kerak ekan R ga. Agar bosimga siz atmosferada qo'yadigan bo'lsangiz birlikda R ga 0.082 qo'yishingiz kerak. Agar millimetr smob ustunda qo'yadigan bo'lsangiz, R ga har doim 62.36 qo'yishingiz kerak. Bosim millimetr smob ustunda bo'lsa, bu formulaga qaraydigan bo'lsak, faqatgina biz 1 mol uchun topdik. Ana endi bizga har doim 1 mol emas, luboy mol bo'lishi mumkin, ya'ni xohlagancha mol berilishi mumkin. Xohlagancha mol degani mana bu R yoniga N ni qo'ya oladigan bo'lsam, xohlagancha mol uchun degan formula kelib chiqadi.
Yani endi qo'ydim degani, ana endi bu formulamiz bir mol uchun emas, necha mol bo'lsa, o'shancha mol uchun. Ya'ni masalan, shartda berilgancha mol uchun deyiladi. Bu Mendeleyev Clapeyron tenglamasi deb ataladi. Bundan bir nechta formulalar keltirib chiqarsa bo'ladi. Biz hozir o'zimizga keraklisini chiqarib olamiz. Ketma-ketlik tushunarli bo'lyapti. Biz mana buni boya topgan edik. Ana endi r ni qo'shib r ni topib oldik va xohlagancha mol bo'lganligi uchun n ni qo'ydik. Bu formuladan ana endi mana bu n bu mol bo'lgani uchun mol formulasi esimizda bo'lsa, massani molar massaga nisbat edi. Mol o'rniga massa taqsim molar massa qo'ysam ham bo'ladi, chunki mana shu molga teng. Ya'ni mol o'rniga shuni bemalol qo'rqmasdan qo'yib ola olaman degan. Qo'ydim, formula kelib chiqdi. Bundan yana qulaylashtirib olish uchun, ya'ni osonlashtirib olish uchun bundan ham formula keltirib chiqarib olaman, ya'ni shu formulani qulaylashtirib olaman shunchaki. MRT teng MPV degan formula kelib chiqdi. Bunda kichkina m massa, bu esimizdan chiqarmaylik, faqat gazlar uchun qo'llasak bo'ladi, suyuq va qattiq moddalar uchun qo'llab bo'lmaydi. M bu massa gramda bo'ladi birligi har doim. Katta T absolyut temperatura, har doim birligi kelvinda bo'ladi, gradusda qo'yish mumkin emas. Agar sizga masalada gradusda beriladigan bo'lsa, unga 273.15 ni qo'shadigan bo'lsangiz, kelvini kelib chiqadi va keyin uni formulaga qo'ysangiz bo'ladi. Molar massa bilamiz endi. Har doim misol uchun kislorod bo'ladigan bo'lsa, molar massasi 32 bo'ladi. Bosim P degan bosim, bosim kilopaskal atmosfera millimetr smobusunda bo'lishi mumkin. Shu 3 ta birlikdan bittasini olib kelib qo'ysak bo'ladi. Kilopaskal qo'yganimizda R ga 8.31, atmosfera qo'yadigan bo'lsak, atmosfera bosimida qo'yadigan bo'lsak 0.082, millimetr smobusunda qo'yadigan bo'lsak R ga 62.36 ni olib kelib qo'yishimiz kerak. Ya'ni R o'zgarmas, uchalasidan bittasi bo'ladi har doim. Ana endi keyingisi hajm, har doim litrda bo'ladi. N esa moddani miqdori mol. Mana bunga ham aytib o'tib ketib qo'yamiz. Ana endi masallarda bizlar ishlagan vaqtimiz mana bulardan qaysidir bittasini toping degan savol beradi. Bu formuladan ana endi formulalar keltirib chiqarishni o'rganamiz. Asosiy formulamiz mana bu edi. Agar mana shu joyi tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyin davomini o'tamiz. Endi yuqoridagi o'rgangan formulamizdan, oxirgi formulamizdan formulalar keltirib chiqarishni o'rganamiz. Men 3 ta formula yozdim hozir doskaga. Bu 3 ta formulani o'zini ishlatiladigan joyi mavjud. Agar sizda masalani shartida bosim, temperatura, hajmdan tashqari massani so'ragan bo'lsa yoki massa berilgan bo'lib qolgan birontasini so'ragan bo'lsa, siz mana bu formuladan foydalanishingiz kerak. Agar sizdan molini so'rasa yoki mol berilgan bo'lsa yoki tay, ya'ni soni berilgan bo'lsa yoki sonini so'ragan bo'lsa, mana bu formuladan foydalanamiz. Esimizdan chiqarmaylik. Agar masalani shartida bosim temperatura berilgan bo'lsa va zichligini so'ragan bo'lsa yoki zichligi berilib turib qolganini so'ragan bo'lsa, mana formuladan foydalanamiz. Men bu ro zichlikni bildiradi. Hozir zichlik nimaligini o'rgataman. Hozir faqat shunchaki formula keltirib chiqarishni tushuntirmoqchiman. Ya'ni bundan qanday qilib formula keltirib chiqaramiz? Bundan, bundan. Sizga masalan shartida berilgan hammasi, hammasimiz qaysidir bittasi so'ralgan misol uchun massani toping degan. Massa qanday qilib topiladi? Shuni topishimiz kerak. Ya'ni massani topish uchun qanaqa amallarni bajarishimiz kerak. Massani topish uchun biz ro r bilan t ni bu tarafga o'tkazib yuborishimiz kerak tenglamani, to'g'rimi? U uchun nima qilishimiz kerak? U uchun biz bu tarafda r bilan t ko'paytiruv bo'lganligi sababli, ya'ni harflarning o'rtasida aytib o'tgan edim, hech qanaqa belgi bo'lmasa, ularning orasida ko'paytiruv bor degan. Bular ko'paytiruv bo'lganligi uchun bu tarafga bo'luv bo'lib o'tadi. Ya'ni bu tarafga bo'luv qilib o'tkazadigan bo'lsak, MPV taqsim RT. Ya'ni dastlab bu tarafda yuqorida bo'lsa, bu tarafga pastiga o'tadi. Past tomoniga o'tadi. Ana endi misol uchun bosimni topmoqchiman. Bosimni topmoqchiman, chunki bosimni toping degan masalan shartida uchun molar massa bilan hajmni tenglamani bu tarafiga o'tkazib yuborishim kerak. Bu tarafda yuqorida MRT turgan edi. Turibdi mana tepada.
va uning pastiga m bilan v bo'lib bo'lib o'tadi. Tushunarli bo'lyapti degan umiddaman. Ana endi siz mana formulani esingizdan chiqarib qo'ydingiz. Misol uchun mana formulani bilasizda. Bundan qanday qilib siz hajmni topishingiz mumkin? Misol uchun. Mana shu formula bor. Hajmni topmoqchisiz. Hajm mana bu. Hajm topish uchun MPRT ni bu tarafga o'tkazib yuborishingiz kerak. Massani taqsim 1 deb yozib olsangiz hech narsa o'zgarmaydi. Ya'ni misol uchun massa 100 bo'lsa, 1 ga bo'lsangiz yana 100 kelib chiqadi. Shunchaki biz proporsional holatda yozish uchun osonroq formula topish uchun pastiga bir qo'ydim. Ana endi tenglamaning o'ng tarafidagilari agar pastda bo'lu holatda bo'lsa, yuqoriga ko'paytirilgan holatda bo'ladi. Tepada bo'ladigan bo'lsa, pastiga ko'paytirilgan holatda o'tadi. Ya'ni misol uchun hajm topmoqchiman. Hajm topishim uchun m bilan p bu tarafda yuqorida, bu tarafga pastga o'tadi. Pastga o'tdi mana. Ana endi r bilan t bu tarafda pastda edi, yuqoriga m ning yoniga o'tadi kichkina mana. M r t bo'ldi. Formula tushunarli bo'lgan bo'lsa, keltirib chiqarsiz. Siz xohlagan birorta birini chiqarib topsangiz bo'ladi o'zingiz. Bunday mana hajm topadigan bo'lsam, MP bu tarafga bo'lib o'tardi. Mana MRT taqsim MP bo'lib qoldi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, qolganda ham xuddi shunday. Bular matematik amallar hisoblanadi. Misol uchun mana bundan molni topmoqchi bo'lsam, R bilan T ni u tarafga o'tkazib yuborishim kerak. Bu tarafda ko'paytiruv, demak u tarafga pastga bo'lib o'tadi. PV taqsim RT. Bularni yodlash shart emas. Ya'ni pastdagi formulalarni bitta bitta bitta, mana shu 3ta formulani yodlasangiz, hammasi kelib chiqaveradi. Keyingisi, misol uchun bosim topmoqchiman. Bosim topmoqchi bo'lsam, hajm bu tarafga bo'lib o'tadi. NRT taqsim hajm. Bularni jadvalini ham berish mumkin edi, ya'ni osongina qilib hammasini yodlaylar deb. Undan ko'ra formula keltirib chiqarishni o'rganganlaringiz ma'qul. Bu matematik jihat, ya'ni fizika, matematikada, ya'ni siz 6-sinf yoki 6-sinfda fizika o'tilsa, 6-sinfda o'rgatilgan bu narsalar. Keyingisi misol uchun zichlikni topmoqchiman. Zichlikni topmoqchi bo'lsam, RT u tarafga bo'linma holatda o'tadi. Zichlikka hozir to'xtalamiz, ya'ni zichlikni tushuntirib o'taman nimaligini. Hozir faqat formula keltirib chiqarish tushunarli bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Ana endi qarang. Men boyoshidagi formulalarni bemalol mana bu tenglamadan keltirib chiqarsangiz bo'ladi deb aytgan edim. Ya'ni mana formula mavjud. Sizda esingizdan chiqib ketib qoldi. Bosim hajm bor. Qanday bir-biriga yozilganda P1 va 1midi, P1 va 2midi, shuni eslamay qolishingiz mumkin. Qarasangiz P bilan V yonma-yon turibdimi? Demak, buni ikkalasi ham bitta formulada, demak bu P1, munisi V1. P1 ko'paytirilgan V1 mi? Demak, tenglikda narigi tomonda ham, keyingi tomonda ham P2 ko'paytirilgan V2 holatda bo'ladi. Ana endi misol uchun hajm bilan temperatura qanday holatda turibdi? Hajm taqsim temperatura, to'g'rimi? Ya'ni V1 taqsim T1 holatda turibdi. Yozib olsangiz bo'ladi. V1 taqsim T1. Demak, keyingi tomoni ham xuddi shunga o'xshaydi. V2 taqsim T2. Ya'ni formulani yaxshi ko'radiganlar uchun bu zo'r foydali bo'ladi. Mana bosim hajm, hajm temperatura, yana nima qoldi bizda? Temperatura bosim. Temperatura bilan bosim, mana temperatura taqsim bosim turibdi. Ya'ni temperatura bosim teskari turibdi, bosim bu tarafga bo'lib o'tsa, demak T1 taqsim T1. Ya'ni mana shu bitta formulani yodlab keltirib chiqaraman hammasini. P1 bu tarafga o'tdi, T1 taqsim P1, keyingi tomoni ham xuddi shunday bo'ladi. T2 taqsim P2. Bular ahamiyatga ega emas, boyagida yozdinglar, bunda yozdinglar, hammasi bitta ma'noni beradi. Ya'ni 2 kara 3 6, 3 kara 2 ham 6 ni beradi. Hech qanaqa ma'no o'zgarmaydi, ma'nosi bir xil, faqat formulada joylashuvi o'zgargan bo'lishi mumkin. Faqat mana bu, mana bu, mana buni esdan chiqarmasligimiz kerak ekan, qolganini keltirib chiqarsak bo'ladi. Mana PV taqsim T degani ham bor. 4-chi formulamizni yozdik pastga. PV taqsim T, P1 V1 taqsim T1 teng u tarafi ham xuddi shunday. P1 V1 taqsim T1 teng P2 V2 taqsim T2. Mana bu narsa mavjud. Tarafiga ham shuni yozib oldik. Chunki bu formulalar mana bulardan kelib chiqqan, ya'ni bulardan mana bu kelib chiqqan, bundan
mana bu formula kelib chiqdi. Bunlardan keyin ular endi kelib chiqmagan formula topish orqali topilgan. Ana endi savollar bo'lmasa, zichlik tushuntiraman va undan keyin masallar ishlaymiz. Masallarda formulamizni qo'llagandan keyin yana ham oson va sodda bo'lib qoladi. Ana endi zichlik haqida gaplashamiz, ya'ni gazlarning zichligi haqida. Gazlarning zichligi deb nimaga aytiladi? Bir hajm gazni egallaydigan massasiga o'sha gazning zichligi deb ataladi. Misol uchun, 1 litrli idishda, 1 litrli idishda tasavvur qilaylik, 10 gram gaz bo'lsa, 1 litr hajmni egallagan bo'lsa, o'sha 10 gram o'sha gazning zichligi hisoblanadi. Ya'ni bir hajmda egallagan massasiga zichlik deb ataladi. Misol uchun 1 litr emas, 1 millilitr bo'lishi mumkin. 1 millilitrda misol uchun 2 gram gaz bo'ladigan bo'lsa, 1 millilitr tasavvur qilinglar. Shpritsda o'shanda agar 2 gram gaz bo'ladigan bo'lsa, demak uning zichligi 1 millilitrda 2 gramga teng. Ya'ni bir hajm uchun olinayapti har doim. Buni masallarda yana bir to'xtalamiz. Faqat esimizdan chiqarmaylik, asosan gazlarning zichligi litr uchun topiladi, gram va litrda bo'ladi. Ya'ni 1 litrdagi massasi o'sha gazning zichligi deb ataladi. Gazlarning zichligi ikki xil bo'ladi. Normal sharoitdagi zichlik va normal bo'lmagan sharoitdagi zichlik. Ya'ni normal sharoit deganda bilamiz, bosim, temperatura, hajm nechiga teng bo'lishi kerak. Bosim 1 atmosfera yoki 1425 kilopaskal yoki 760 mm smob ustuni, temperaturamiz 0 gradus, hajmimiz 22,4 litr bo'lgan vaqtda dagi holat uchun va normal bo'lmagan sharoitda, ya'ni bosim, temperatura har doim o'zgaradigan holat uchun topiladi. Ya'ni sharoit deganda bilamiz, bosim va temperatura nazarda tutiladi. Normal sharoit bo'lgan vaqtda 22,4 litr olib ketsak bo'ladi. Bosim, temperatura ishtirok ettirmasdan normal bo'lmagandan keyin bosim, temperatura o'zgaruvchan bo'ladi. Shuning uchun keyingi formulamizda bosim va temperatura ishtirok etgan. Ana normal sharoitda gazlarning bosimi zichligini top deb aytsa, masalan, shartdan nima berilishidan qat'iy nazar, o'ylab o'tirmasdan siz molar massasini 22,4 litrga bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Molar massasini bilasiz. Misol uchun vodorod bo'lsa, masalan, shartda nimadirlar deganda, sonlar berilgan, hisob-kitob qilinganda, oxirida vodorodning normal sharoitda zichligini toping deb qo'ygan bo'lsa, siz 2 ni 22,4 litrga bo'lib qo'yasiz. Ya'ni molar massasi 2, 22,4 litr normal sharoitdagi 1 molning hajmi bo'ladigan bo'lsa, zichligi kelib chiqadi. Zichligini birligi gram taqsim litr bo'ladi. Ya'ni 1 litrda vodorod 0,0892 gram joyini egallaydi degan ma'noni beradi. Misol uchun ana endi siz molar massasi hajm emas, masalan shartda massa bilan hajm berilsa, topsa bo'ladi. Faqat hajm normal sharoitda bo'lishi kerak. Ya'ni bosim 1 atmosfera, temperatura 0 gradus uchun. Misol uchun vodorod 1 gram berilgan bo'lsa, hajmi demak, u normal sharoitda 1 gram yarim mol degani hajmdan yarim bo'ladi, ya'ni 1/2. 1 ni 1/2 bo'lsangiz, baribir mana bu bilan bir xil son kelib chiqadi. Shuning uchun, masalan, shartda son berilishidan qat'iy nazar, siz mana formuladan foydalansangiz, tezroq hisob-kitob qilishingiz mumkin. Normal sharoitdagi zichlik tushunarli bo'lgan bo'lsa, ya'ni zichlikda ma'nosi bitta hajm birligiga ketadigan og'irlik qismiga zichlik deb ataladi. Ana endi normal sharoit bo'lmagan holatdagi zichlik uchun formulani yodlab olamiz, tamom. Yuqorida ham aytib o'tib ketdim buni. Molar massasini qo'yasiz, bosimni, universal gaz doimisini, temperaturani qo'ysangiz, normal sharoitda bo'lmagan zichlik kelib chiqadi. Buni birligiga har doim gram taqsim litrda kelib chiqadi. Demak, gazlarning zichligi tushunarli bo'lgan bo'lsa, yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Reaksiya davomida gazlarning o'rtacha molar massasi ortishi mumkin yoki kamayishi mumkin. Molar massa ortish kamayishiga qarab, agar molar massa ortadigan bo'lsa, ya'ni o'rtacha molar massa ortadigan bo'lsa, ya'ni o'rtacha molekulyar massa ortadigan bo'lsa, zichlik ham ortadi. Ya'ni yuqoridagi son qancha oshsa, bu son ham katta chiqadi-ku. Agar o'rtacha molekulyar massa qancha kamaysa, zichlik ham kamayadi. Ya'ni masallarda bizaga beradi, zichligi ortdi degani, mana bu zichlik ortishi 22,4 litr o'zgarmaydi normal sharoit bo'lsa. Demak, unda molar massa ortdi degan ma'noda keladi. Ya'ni qancha zichlik oshsa, shuncha molar massa oshadi. Qancha zichlik kamayadigan bo'lsa, shuncha molar massa ham kamayadi. Tushunarli bo'lsa, ana endi
bu gazlarning zichligida ana endi nisbatan zichlik degan tushuncha bor. Demak, zichlik molar massa bilan bog'liqligini tushunib o'tdik ozgina. Nisbatan zichlik nima degani? Bir gazning molar massasini ikkinchi gazning molar massasiga nisbati nisbatan zichlik deb ataladi. Misol uchun havoni vodorodga nisbatan zichligini toping desa, havoni mana bu yoqqa nimaga nisbatligi yoziladi? Vodorodga nisbatan zichligi havoni o'rtacha molekulyar massasi nisbatan 29 deb olingan, nisbiy qilib olingan. 29 ni bo'lamiz 2 ga. Kelib chiqadi bizda 14.5. Bu nisbatan zichlik, ya'ni havoni vodorodga nisbatan zichligi 14.5 ga teng. Buni masallarda foydalanamiz, faqat e'tibor bering. Birinchi gazning molar massasini ikkinchi gazning molar massasiga nisbatan zichlik deyiladi. Sizga buni so'rash mumkin, buni so'rash mumkin, buni so'rash mumkin. Formula keltirib chiqarish orqali topamiz. Misol uchun 14.5 berilib, aytadi, vodorodga nisbatan zichligi 14.5 bo'lgan gazni toping deydi. Siz uchun 14.5 ni vodorodga ko'paytiradigan bo'lsangiz, o'sha gaz kelib chiqadi. Bu M1, M2 da gazlarning o'rtacha molar massasi ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bunda gazlar aralashmasi bo'lishi mumkin, bunda ham gazlar aralashmasi bo'lishi mumkin. Xuddi mana bu kabi. Nisbatan zichlik tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi mavzumiz yakunlandi, ana endi masallar ishlashga o'tamiz. Ana endi masallar ishlashni boshlaymiz. 4-chi masalamizga qaraydigan bo'lsangiz, xonada gaz ballonining bosimi 80 kilopaskal, ya'ni dastlab bosim 80 kilopaskal bo'lgan. Temperaturamiz 24 gradus deb aytayapti, lekin biz formulalarimizda aytib o'tganimizdek, gradusdan emas, kelvindan foydalanishimiz kerak. Shuning uchun 273 qo'shib yubordim. Ya'ni xonada gaz ballonining bosimi shuncha bo'lsa, shu xona 27 gradus bo'lgandan keyin shu bosim bilan shu temperatura bo'ladi, ya'ni T1, T1 bo'ladi. Keyin ko'chada -10 gradus deyapti. -10 gradusda kelvinga o'ta olishini 273 qo'shdim, 263 kelvin bo'ldi. Bo'lgan vaqtda ko'chada o'sha gaz ballon qanday bosimni egallaydi? Ya'ni uy sharoitida gaz ballon 80 kilopaskal bosim, kelvin 297 kelvinda edi. Uy sharoitida P1 T1 bo'ldi. Uy sharoitini birinchi deb belgilaydi, keyin ikkinchi ko'cha sharoiti bo'lsa, ko'chada 263 kelvin bo'lgan vaqt temperaturamiz bosim qanday o'zgaradi deb aytgan savolda. Hajm konstanta, ya'ni const degan o'zgarmas degan ma'noni beradi. Hajm dastlab qancha bo'lgan bo'lsa, keyin ham shuncha hajmni egallaydi. Misol uchun dastlab uyda 10 litr bo'lsa idish, reaktsiyadan keyin ko'chaga chiqqandan keyin ham 10 litr hajmni egallagan o'sha gaz ballon. Shu vaqt P2ni topishimiz kerak. Biz formulani yodlamasdan tushunib o'rgansak ham bo'ladi deb aytgandim. Bosim bilan temperaturaning bir-biriga ta'sirini eslaylik. Bosim ortsa, temperatura nima qiladi? Bosim ortsa, temperatura ortadi, to'g'rimi? Ya'ni bosim bilan temperatura bir-biriga to'g'ri proporsional hisoblanadi. Shu uchun bosim bilan temperaturani to'g'ri proporsional qilib yozib olaman. Birinchi P1 deb yozaman, keyin tenglikni bu tarafga T1 deb yozaman, ya'ni proporsional qilib yozaman. Keyin P2 bilan T2 ham proporsional bo'lishi kerak. Teskari qilib yozib qo'ymaymiz. P1 tasiga P2, T1 tasiga pastiga T2 ni yozamiz. Ana endi bizga formuladan P2 kerak, ya'ni ko'chadagi bosim kerak. Ko'chadagi bosim topish uchun proporsiya, ya'ni bu x deb tasavvur qilishimiz kerak. T2 ni P1 ga ko'paytirib T1 ga bo'ladigan bo'lsak, P2 kelib chiqadi. Bunaqa proporsiyalarni ishlaganmiz, shu uchun o'rgatib o'tirmayman. Demak, men T2 263 ko'paytiraman P1 ga 80 ga, P1 im 80, bo'laman T1 ga. T1 im 297 bo'ldim, P2 kelib chiqadi. Bu 4-chi masala edi. 5-chi masala ham shu masalalarga o'xshaydi. 5-chi masalada 20 kilopaskal bosimda havo shari 15 litr hajmni egallaydi. 150 kilopaskalda qanday hajmni egallaydi? Ya'ni havo shari bo'lgan ekan, unda havo sharida bosim 20 kilopaskal bo'lgan vaqti hajm 15 litr bo'lar ekan. Keyin bosim oshdi, ya'ni havo sharida dastlab 20 bo'lsa, P1imiz, keyin P2 150 kilopaskalgacha oshgan vaqtda, shu 150 kilopaskal bo'lgan vaqtda hajmimiz necha bo'ladi deb savol beryapti. Ana endi bosim bilan hajmni eslaylik. Shprist misolida keltirgan edim. Bosim oshsa, hajm kamayar edi.
Ya'ni bosim bilan hajm bir-biriga teskari proporsional. Teskari proporsional qilib yozishimiz degani P1 ni yozib olamiz, V1 ni tenglikda u tarafida teskari, ya'ni diagonalda yozib olamiz. V1 qilib yozdik. V2 ni tepaga, P2 ni pastga yozib qo'yamiz va shu formula orqali topishimiz kerak. Bizda V2 noma'lum. V2 ni topishimiz uchun nima qilamiz? V2 ni topish uchun V1 ni P1 ga ko'paytirib P2 ga bo'lamiz. Yana bitta boshqacharoq usul bor, uni hozir o'rgataman. Ya'ni V2 ni topish uchun P1 da V1 ga ko'paytirib P2 ga bo'laman. P1 im 20, V1 im 15 ko'paytirdim ikkalasini va bo'lishim kerak P2 ga. Shunda V2 kelib chiqadi. Ana endi hajm bosim necha marta oshsa, hajm shuncha marta kamayadi. Bosimni qarasanglar 20 dan 150 ga oshayapti. Ya'ni 7.5 marta ortayapti. Bosim 7.5 marta oshsa, hajm 7.5 marta kamayadi. Ya'ni hajmimiz 15 litr edi, 7.5 marta kamaytiradigan bo'lsak, hajmimiz 2 litr bo'lib qoladi. Ya'ni mana buni hisoblasak ham hozir 2 kelib chiqadi. Ya'ni formula orqali ishlasak bizga qulayroq bo'ladi har doim, chunki formuladan o'z ko'rinib turadi mana qisqarish. 15 bilan 150 qisqarib ketadi. 15 150 qisqarganda pastda 10, tepada 20 qoldi. 20 ni 10 ga bo'lsak 2 kelib chiqadi. Keyingi masalamiz 6-masala. 6-masalaning shartida aytib o'tgan 150 litrli havo shari. Havo sharimizda hajmi 150 litr ekan. 20 gradus havoda uchirilganda, ya'ni 273 ga qo'shib kelvinda yozdim. Ya'ni 293 kelvin bo'lgan vaqtda havoning yuqori qatlamiga ko'tarilganda temperatura sovigan, ya'ni 283 kelvin bo'lgan 10 gradus. 10 gradus necha litr deganlar, ya'ni havo shari uchirilgan 150 litrli temperaturasi 293 kelvin bo'lgan, ya'ni 20 gradus, keyin teparoqqa o'tgan vaqtda temperatura pasaygan 283 kelvin bo'lgan vaqtda buni hajmi qanday o'zgargan deb savol bergan. Bosim o'zgarmagan deb olgan vaqt. Ana endi temperatura bilan hajmni eslaymiz. Temperatura oshsa hajm oshadi. Buni koptok misolida ko'rgandik. Quyosh nuri ta'sirida koptokimiz hajmi kengayadi. Sababi temperatura oshsa hajm ham ortadi. Ya'ni bir-biriga to'g'ri proporsional. To'g'ri proporsional degan to'g'rima-to'g'ri qilib yozishimiz kerak va birta birdi. Keyin V2 bilan T2 ham to'g'rima-to'g'ri bo'ladi. Ya'ni to'g'ri proporsional. Keyin V2 ni hisoblashimiz uchun mana buni topishimiz kerak ekan. T2 ni V1 ga ko'paytirib T1 ga bo'lsam V2 kelib chiqadi. Ya'ni proporsiya. T2 imiz 283, V1 imiz 150 ko'paytirdim va bo'ldim T1 ga 293 ga va V2, ya'ni 283 kelvindagi hajm kelib chiqdi. Masalani ishlaymiz. 10-masalada 4.5 litrli gaz saqlangan hajm o'zgaruvchan idish 20 gradus 1 atmosferada turibdi. Shu gaz 100 kelvin 3 atmosferada qanday hajmni egallaydi? Ya'ni hajmi o'zgaruvchan idish bo'lgan ekan, u idishning hajmi 4.5 litr, temperaturasi 293 kelvin, bosimi 1 atmosferada turgan. Keyin esa temperatura o'zgaryapti, ya'ni temperatura pasayapti 100 kelvingacha, bosim ortayapti 3 atmosferagacha, shunda hajm qanday o'zgaradi degan savolni bizga qo'ygan. Bizda e'tibor bersangiz, ana endi 3ta parametr ham ishtirok etyapti va hajmni so'rayapti. 3ta parametr ishtirok etganligi uchun biz bosim, hajm, temperatura bo'lgan formuladan foydalanishimiz kerak. Bizdan massa, molar massa haqida so'ralmayapti yo bo'lmasa shular haqida so'ralmayapti. Shu uchun biz mana formuladan foydalanmaymiz. Uchchalasi ishtirok etgani uchun faqat mana formuladan foydalanamiz. Ana endi berilganlarni qo'yib chiqaman. P1 V1 T1 P2 V2 yo'q, so'rayapti. T2 bor qo'ydim. Keyin esa V2 ni topib olishim kerak. V2 ni topib olishim uchun 3 bu tarafga, tepada yuqorida ko'paytiruv bo'lgani uchun bu tarafga bo'lib o'tadi. Bu tarafta bo'lib bo'lganligi uchun yuqoriga ko'paytiruv bo'lib o'tadi va shu holatda yoziladi. V2 ni topib oladigan bo'lsak, 3 atmosfera 100 kelvindagi hajmi kelib chiqadi. Keyingi 14-masalada savol bergan, kislorodning bosimi berilgan, hajmi berilgan, temperaturasi berilgan va massasini toping deb savol qo'ygan. Hajmi 25 litr bo'lgan idish. Idish hajmi 25 litr ekan. 20 gradus harorat. 20 ni 273 ga qo'shib yozishim kerak, chunki gradusda qo'ya olmayman. Esimizdan chiqarmaylik. Katta T qo'yiladi har doim formulaga. K
katta T degani bu Kelvinda, gradusda, Selsiyda emas. Ya'ni Selsiy bo'yicha emas, Kelvin bo'yicha qo'yishimiz kerak. Keyin bosim berilgan 230 kilopaskal olib kelib qo'ydim. Bosim kilopaskalda bo'lganda R, ya'ni universal gaz doimiysi o'zgarmas 8.31ga teng. Keyin kislorodning molar massasini yozishim kerak. Kislorod gaz holatda O2 deb yoziladi, ya'ni atomar holatda yozilmas edi. Shu uchun kislorodni 32 ni olib kelib qo'ydim. Ana endi yana bir narsaga e'tibor qarataylar. Mana bu yozgan 25 litrim idishni hajmi. Ya'ni idishni hajmi gazning hajmiga teng bo'ladi har doim, chunki idishni to'lig'ligicha gaz qoplab olgan bo'ladi. Idish 25 litr bo'lsa, tarkibidagi jami gazlar ham 25 litr bo'ladi. Keyin hisoblab topsam, buni massasi kelib chiqadi, formulaga qo'yib qo'ydim. Keyingisi 15-masalada aytayapti. Normal sharoitda gazning hajmi 48.8 litrga teng. 27 gradus va 152 kilopaskal bosimda shu gaz qanday hajmni egallaydi? Birinchi, normal sharoit nima edi o'zi? Normal sharoit bu bosim 101.325 kilopaskal, temperatura 273 kelvinga teng bo'lgan vaqtda edi. Bizdan keyin esa 152 kilopaskal 300 kelvindagi hajmni so'rayapti. Shu uchun biz yana P1V1/T1, P2V2/T2 formuladan foydalanamiz. Normal sharoitdagi hajmni olib kelib qo'ydim, 48.8 litr berilgan. Normal sharoitdagi bosim va normal sharoitdagi temperaturani qo'yaman. Ya'ni bizaga bunda temperatura bilan bosimni bermaganda uni normal sharoit deb aytib ketgan, ya'ni o'zimiz topib olishimiz kerak. Keyin formulaga qo'yayotganda hammasini birligi bir xil bo'lishi kerak. Ya'ni nima demoqchiman? Misol uchun 10-masalada hajm litrdamidi? Mana bu chiqqan javobim litrda bo'ladi. Birinchi temperatura kelvinda edi, ikkinchi temperatura ham kelvinda bo'ladi. Bosim atmosferada bo'lsa, keyingi bosim ham atmosferada bo'lishi shart. Ya'ni bittasi atmosferada, bittasi kilopaskalda qo'yishimiz mumkin emas. Demak, bosimni qo'ydim. P1V1/T1 teng bosimi bor 152 kilopaskal, hajmini so'rayapti, temperaturasi bor. Lekin topib olsam javobi kelib chiqadi. Bu birinchi xil ishlanish yo'li. Keyin yana bir xil usulda ishlasak bo'ladi. Hajmni toping degan. Bizga normal sharoit deganda bilamiz, 1 molimiz 22 tur litrni egallaydi. Bizda 48.8 litr bo'lganligi sababli uni molini topib olsak bo'ladi normal sharoitda bo'lganligi uchun. 1 molim 22 tur litr, 48.8 litrim qancha desam mol 2 mol kelib chiqadi. Yozib qo'yaman mana shuni. Hajmini topib ol, hajmi orqali molini topib olsam bo'ladi. Keyin bizda formula bor edi. NRT teng PV. Shu orqali hajmini topib olsam bo'ladi. Esimizdan chiqarmaymiz. Juda ham muhim narsa aytayman, yaxshilab e'tibor beringlar. Idishda hajmi o'zgaradimi, bosimi o'zgaradimi, temperaturasi o'zgaradimi? Idishni tarkibidagi gazlarning massasi va moli hech qachon o'zgarmaydi. Ya'ni reaksiya bormasa o'zgarmaydi. Idishda ichida turibdi, bosim, temperatura, hajm o'zgarib yotdi, ya'ni ko'tarilib tushib, ko'tarilib tushib yotdi, lekin tarkibidagi moddaning moli o'zgarmaydi va massasi o'zgarmaydi. Agar reaksiya bormasa. Reaksiya boradigan bo'lsa, mol o'zgarishi mumkin. Sharoitdan kelib chiqqan holatda, reaksiyadan kelib chiqqan holatda, lekin massa hech qachon o'zgarmaydi. Shuni eslaringizdan chiqarmanglar. Shuning uchun 48.8 litrda molini topib oldim, u 2 mol bo'ladi normal sharoitda. 2 mol degani konkretna menda hozir 2 mol gaz bor. Mana shu 2 molni 300 kelvinda va 152 kilopaskaldagi hajmini topishim kerak. U uchun tayyor formula bor, molni olib kelib qo'yishim kerak. R bor, universal gaz doimisi, doimiysi bosim kilopaskalda bo'lgan vaqt 8.31 qo'yaman va temperatura mavjud, shundan hajmni topib olsam bo'ladi. Keyingi 18-masalani o'qiydigan bo'lsak, 18-masalada gradus berilgan, bosim berilgan, hajm berilgan, normal sharoitda qanday hajmni egallaydi degan savolni qo'ygan. Normal sharoitdagi hajmni egallaydigan mana formula orqali ishlasak ham bo'ladi yoki bo'lmasa mana bu formulaga qo'yib ham ishlasak bo'ladi. Bizda hozir molini bizda ana endi hajmini so'rayapti. Faqat normal sharoitdagi hajmini so'rayapti.
biz mana bu orqali molini topib olishimiz mumkin dastlab. Chunki mol o'zgarmaydi deb aytib o'tdik. Molini topadigan bo'lsak, bosim bor, hajm bor, 25 litrli idish. Savol berishlaringiz mumkin. Shunday 25 litrda javob deb aytib qo'ysak bo'lmaydimi deb? Yo'q, chunki bizdan normal sharoitdagisini so'rayapti. Bu 25 litr normal sharoitda emas. Bosimi normal sharoitda bo'lishi mumkin, ya'ni bosimi normal sharoitga muvofiq kelishi mumkin, lekin temperaturasi normal sharoitga muvofiq emas. Ya'ni 273 bo'ladigan bo'lsa, normal sharoitdagi hajm deb qaralar edi. Shuning uchun buni normal sharoit deya olmaymiz va molni topishga majburmiz. Molni topadigan bo'lsak, A mol kelib chiqdi. Ya'ni buni hisoblab topishlaringiz kerak. Buni bunga ko'paytirib, bunga bo'lsak, mol kelib chiqadi. Bizdan normal sharoitdagi litrni so'ragan. Ya'ni A mol normal sharoitda necha litr deb savol qo'yamiz. Pastiga esa 1 mol uchun. Ya'ni 1 mol 22.4 litr, A mol necha litr deb hisob-kitob qilib topib qo'yaman. Savollar tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom etamiz. Savollaringiz bo'lsa, jo'natishlaringiz mumkin. Keyingi masalalarni ishlashda davom etamiz. 23-chi masalaning shartini o'qiymiz. Masalada 16.8 litr kislorodning 25 gradus va 100 kilopaskal bosimdagi massasini aniqlang. Bizga gradus bosim berildimi, massani aniqlang dedimi? Aytib o'tgandim mavzuda birinchi formuladan foydalanishimiz kerak. Ya'ni MRT, MPV degan formuladan bizdan massasini so'ragan. Shuning uchun massani topib olamiz. Yana molar massasini topib qo'ymanglar adashib. Chunki kislorod molar massasi aniq 32, to'g'rimi? Bizdan massasini so'ragan. Shuning uchun massani topishimiz kerak. Massani topishimiz uchun RT bu tarafga bo'lib o'tadi. Formulani keltirib chiqarib oldik. Nima berilgan bo'lsa, shularni qo'yib topa olaman javobini. Molar massa bor, bosim bor, hajm bor, R bor, temperatura bor. Va kelib chiqadi bizga massa. Temperaturani Selsiy gradus Selsiydan Kelvinga o'tib qo'ydim. Keyingisi 24-chi masalada gazning molar molekulyar massasini aniqlang degan, ya'ni molar massasini aniqlang demoqchi bo'lgan. Molar massasi aniqlang degan M bor, R o'zgarmas, 8.31 temperatura bor, bosim bor, hajm bor. Hammasini qo'yib qo'ydigan bo'lsam, javobi kelib chiqadi, hisoblab qo'yamiz buni. Keyingisida 25-chi masalada hajmi 5 litr bo'lgan po'lat idishda shuncha bosim ostida, shuncha gradus sharoitda ammiakda nechta vodorod atomi bor? Biz kelishgandik, nechta yo molni so'raydigan bo'lsa, biz NRT teng PV degan formuladan, ya'ni eslasangiz o'rtada turganda, oxirgi mavzuning oxirgi qismida, ya'ni zichlikdan oldin o'tgandim. O'rtada turganda NRT teng PV degan qismi bor edi. Shu joyidagi formuladan foydalanamiz, chunki bizda ta mol ishtirok etdim, NRT PVdan foydalanamiz. Bizga mol kerak, ya'ni ta'sini topishimiz uchun molni topib olishimiz kerak dastlab. Bundan ammiakda mol kelib chiqadi. Bizda bosim bor, hajm bor, R bor, T bor. Hammasini formulaga qo'ysak, mol kelib chiqdi. Buni formuladan keltirib chiqarganman o'zini. Mol qandaydir A mol kelib chiqdi. Bu qaysi gazga taalluqlidi? Ammiakka taalluqlidi. Taalluqlidi hamma narsa. Bu chiqqan mol ham, ya'ni modda miqdori ham ammiakka taalluqli. Ya'ni ammiakdan A mol bor ekan. Bizda savol shunaqa bo'lyapti. Ammiakdagi vodorod atomlari sonini toping degan savol bo'lyapti. 1 mol ammiakda 3 ko'paytirilgan 6.023 ta vodorod atomi bo'ladigan bo'lsa, A mol ammiakda qancha deb topib olaman. Bu birinchi darsimizda ishlagan masalalar. Ya'ni oxirida. Keyingi masalamiz 34-chi masala. Bizda hajmni metr kubda berilgan. Biz lekin afsuski formulaga litrda qo'yishimiz kerak. Shuning uchun metr kubdan litrga o'tamiz. Metr kubdan litrga o'tish uchun 1000 ga ko'paytirishimiz kerak edi. Kerak. Ya'ni 1 metr kub 1000 litrga teng. Shuning uchun metr kubdan litrga o'tish uchun 1000 ga ko'paytirdim. 11.2 litr kelib chiqdi. 34-chi masalada 273 kelvinda hajmi shuncha bo'lgan idishga 0.042 kg azot va 0.008 kg metan to'ldirilgan idishdagi bosimni aniqlang deb savol qo'ygan. Biz yo mana bu formuladan foydalanishimiz kerak yoki mana bu formuladan foydalanishimiz zarur. Biz nima uchun bu formuladan foydalandik? Ya'ni NRT teng PV degan formula bor va bu bor. Zichlik ishtirok etmagan.
massa ishtirok etgan. Nima uchun men massadan foydalanmadim? Chunki massadan foydalanganimda men gazlarni malyar massasini qo'yishim kerak. Bizda ikkita gaz bo'lganligi sababli ikkita gazni o'rtacha malyar massasini hisoblab olib kelib qo'yishim kerak. Bu salgina ko'proq vaqt olganligi sababli undan ko'ra bularni molini topib qo'ydim. Chunki molini topadigan bo'lsam, bizda faqat moli qo'yiladi, boshqa malyar massa degan joy yo'q bu formulada, ya'ni qulayroq. Shu uchun ikkalasini ham alohida molini topdim. Birinchi bo'lib azotni gramga o'tdim, ya'ni kilogrammdan gramga o'tish uchun 1000 ga ko'paytirdim va uni malyar massasiga bo'lsam moli kelib chiqdi. Metanni ham birinchi gramga o'tib, keyin malyar massasiga bo'lsam moli kelib chiqdi. Ikkalasini molini qo'shadigan bo'lsam, jami aralashmadagi gazlarni moli kelib chiqdi. Keyin formuladan bosim topib oldim. Bosim topish uchun nRT taqsim V bo'ladi formulamiz. N 2 olib kelib qo'ydim molini. R 8.31. Temperatura 273 Kelvin masalan shartda berilgan. Hajm 11.2 litr berilgan va shundan bosim kelib chiqadi. Keyingi 38-masalamizda bosim bor, temperatura bor, hajm berilgan. Savol quyidagicha bo'lyapti. Bu hammasi vodorodga taalluqli. Rux bilan sulfat kislota reaksiya kirishi natijasida shunaqa temperaturada, shunaqa hajm, shunaqa bosimda 112 ml vodorod ajralgan bo'lsa, reaksiya kirishgan azotni toping deb savol qo'ygan. Xatoga qaysi xatoga yo'l qo'ymasligimiz kerak bu joyda? Vodorodni hajmi bor, to'g'rimi? 112 ml. U degan 0.112 litr degani. Millilitrdan litrga o'tsa, 0.112 litr olib kelib qo'yib, pastiga 22 tur litr qo'yib, bunga 65 qo'yib, proporsiya qilib topa olmaymiz. Nima uchun? Chunki sababi 0.112 litr bu normal sharoit uchun emas. Ya'ni temperaturasi normal sharoitdagiday 273 Kelvin emas. Agar bu normal sharoitda bo'lganda edi, 0.112 litrni olib kelib qo'yib, 22 tur litr qo'yib, ruhni massasini topa olsak bo'lar edi. Shuning uchun biz hajmni bu joyda ishlata olmaymiz. Sababi normal sharoit emas. 22 tur litr bu normal sharoit uchun taalluqli. Keyin molini topib oldim o'sha uchun. Molini topib olsam 0.00466, ya'ni 0.100 mingdan 466 ekan. Bu vodorodni moli ustiga olib kelib qo'ydim. Vodorodni moli bor, ruhni massasi bor. Ko'paytirib bo'lsam, ya'ni ruhni massasi kelib chiqadi. Ya'ni bu o'zimiz biladigan sonlar, yuqorisidagisini hisob-kitob qilamiz. Buni oldingi darslarimizda gaplashganmiz. E'tibor bersangiz, ya'ni agar endi ko'rayotgan bo'lsangiz, oldingi darsdan ko'rmasangiz, bu mavzularni tushuna olmaysiz. Savollar bo'lmasa, davom ettiramiz masalan. Ana endi 41-masalamizga e'tiboringizni qarating. 41-masalada savolda aytayapti: normal sharoitda karbon tangidritning zichligini aniqlang gram taqsim litrda. Savollar qo'llaringizda bor bo'ladi videoni ko'rayotgan vaqtlaringiz. Bu uchun Telegram manzilimizdan olishlaringiz mumkin. Ya'ni videoni pastida ko'k yozuv bo'lib chiqadi. Shunga kirib bemalol hamma masalalarni savollari mavjud. 41-masalada aytib o'tayapti, karbon tangidritning zichligini aniqlang normal sharoitda. Biz aytdik zichlik deb 1 litrdagi massasini topadigan bo'lsak, shu gazning zichligi kelib chiqadi. 1 litrdagi massasi qancha deb savol qo'ydim. Pastiga har doimgidek 1 mol uchun qo'yaman. 22 tur litrim 44 gram. Karbon tangidrit 1 litrim qancha desam, zichlik kelib chiqadi. Yo bo'lmasa formuladan topsam bo'ladi. Malyar massasini 22 tur litrga bo'lishim kerak edi. 1.96 ikkalasi ham bir xil son kelib chiqadi. Buni ma'nosi 1 litr 1.96 gram degani, bunda gram taqsim litr emas, sababi mana to'g'risida proporsiya turibdi. 1 litr 1.96 gram degan ma'noda bu ham. Keyingisi 42-masala. 42-masalada zichligi berilgan bizga 0.0893 gram taqsim litr. Shu gazning bittasini massasini toping deb aytgan. U uchun biz nima qilishimiz kerak? Birinchi bo'lib gazni aniqlab olishimiz kerak. Zichlik degani 1 litri 0.0893 gram degani. Biz 1 molini topib oladigan bo'lsak, uni malyar massasi kelib chiqadi. Shuning uchun 22 tur litrini topdim. 1 molni massasi kelib chiqdi 2 gram.
Ana endi men 2 gram bu malyar massasi, ya'ni 1 molni massasi savolda bittasini massasini toping degan. Bittasini massasini topishim uchun gramda pastiga har doimgidek 1 mol uchun qo'yaman. Bitta degani pastiga 1 molnikini qo'yishim kerak. 1 mol degani 6.23 ta molekula. Sa 2 gram, bittasi qancha desam, massasi kelib chiqadi. Buni birinchi darsimizda gaplashganmiz bu qismni. Keyingisi 46-chi masalada aytib o'tgan kislorod va azon aralashmasi berilgan. Hajm ulushlari kislorodniki 25%, azonniki 75% bo'ladigan bo'lsa, ularni normal sharoitdagi zichligini aniqlang degan. Normal sharoitdagi zichlik degani 1 litrdagi massasini topishimiz kerak. Pastiga har doimgidek 1 mol uchun qo'yamiz. 22 tur litrni bizga hozir massasi noma'lum, ya'ni shu gazlar aralashmasini 1 molni massasi kerak bizga. Shuning uchun biz o'zimizdan son olamiz. Nima uchun son olamiz? Chunki masalan shartida son berilmagan. 25% va 75% bizning nazarimizda son emas. U 25-75 son bizning nazarimizda son emas. Buni oldingi darslarda gapirib o'tganman. O'zimdan 1 mol olaman. Nima uchun mol oldim? Gram emas. Chunki bizda hajmiy ulushi berilgan. Hajmiy ulushi degani mol ulushi bilan bir xil narsa. Gellusaga aytib o'tib ketgan buni. 1 molimiz 100%, 25%imiz qancha desam kislorod nimoli kelib chiqadi, 75%i qancha desam azon nimoli kelib chiqadi. Demak, kislorod bilan azon nimolini topib oldik. Kislorod bilan azon nimolini topib olganimizdan so'ng bizga ularning massasi kerak. Nechchi molni massasi? 1 molni massasi. Kislorod 0.5 mol bor. Molar massasi ko'paytirsam massasi 8 gram. Azonim 0.75 mol, molarga ko'paytirsam massasi. Ikkalasini qo'shsam jami 44 gram. Bu 44 gram ularning 1 molni massasi, ya'ni chiqqan son o'rtacha molekulyar massasi, ya'ni o'rtacha molar massasi. Siz masalani mana buni 2 mol qilib ishlasangiz ham, mana bu chiqadigan javob bir xil bo'lish kerak. Agar mana buni 2 mol qilib ishlasak edi, mana bu 0.2 qo'yar edik, bu 0.5 chiqar edi, bu 1.5 chiqar edi, 0.5 1.5 ko'paytirsam bu 16, bu 72. Qo'shsam 88 bo'ladi. Bu 88 2 mol olsam edim. 88 im 2 molniki, 1 molniki qancha desam, baribir yana 44 kelib chiqadi. Demak, 1 molning massasi 44 ekan. Ya'ni 22 tur litrim 44 gram, 1 litrini topadigan bo'lsam, zichlik. Esimizdan chiqarmaylik. Zichlik ham oddiy narsa, buni qo'rqinchli narsa emas. 1 litrning massasini topib qo'ysam, zichlik degani shu. Bu masala tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingisi 47-chi masala. 47-chi masalada hamma narsasini berib qo'yib, zichligini aniqlang degan. Zichligini aniqlang desa, normal sharoitda emas, temperaturasi boshqacha, bosimi boshqacha berilgan, ya'ni normal bo'lmagan sharoit. Normal bo'lmagan sharoit uchun zichlikni topishni formulasini aytgan edim. Shu formulaga qo'yib qo'ysak, javobi kelib chiqadi. Masallar tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masallarga o'tamiz. Ana endi 48-chi masalani ishlaymiz. 48-chi masalada savolda aytibdi. Tarkibi 3 mol SO va 2 mol SO2dan tashkil topgan gaz aralashmasining, ya'ni 3 mol 2 mol degan 3:2 nisbatda. Bundan 3 mol, bundan 2 mol bor degani emas. 3:2 nisbatda deb aytayapti. Aralashmasining 50 gradusdagi shunaqa bosimdagi zichligini aniqlang deb savol qo'ygan. Bizda normal sharoit bo'lmagandan keyin zichlikni aniqlashimiz uchun mana formuladan foydalanamiz. Bizda molar massa yo'q, chunki ikkita gazlar aralashmasi. Ikkita gaz aralashmasi bo'lsa, molar massasini topishimiz uchun, ya'ni o'rtacha molekulyar massasini topishimiz uchun ularning 1 molni massasi kerak. Bizga jami 3 mol, 2 mol, 5 mol bor. 5 molni massasi 3 kara 28, buni massasini yozdim, 2 kara 44, buni massasini jami qo'shsam, jami gazlarning massasi bu 5 mol bo'lgan vaqtda, lekin bizga o'rtacha 1 moli kerak, shuning uchun 1 molni topsam, o'rtacha molekulyar massasi kelib chiqdi va buni olib kelib qo'ydim. Bosim mavjud 98.6 kilopaskal, temperatura mavjud 50 gradus selsiy bo'yicha, uni kelvinga o'tish uchun 273 qo'shdim va olib kelib qo'ydim. Va bizda R doimiy o'zgarmas. Agar bosim kilopaskalda bo'lsa, u 831 ga teng edi. Shundan zichligini topib olsam bo'ladi. Keyingi 50-chi masalada oltingugurt bog'ining havoga nisbatan zichligi 8.83 bo'lsa, oltingugurt molekulasi nechta atomdan iborat? Havoga nisbatan zichligi 8.83 ekan. Nisbatan zichlik degani bir gazning
malyar massasi boshqa bir gazning malyar massasiga nisbati nisbatan zichlik deb ataladi. Ya'ni bir moddaning malyar massasini ikkinchi moddaning malyar massasiga nisbati nisbatan zichlik deb ataladi. Havoga nisbatan zichligi degani havodan shuncha marta og'ir degani. Ya'ni havoni havoga nisbatan zichligini havoni massasiga ko'paytiradigan bo'lsam, M1 moddaning malyar massasi kelib chiqadi 256. Ya'ni oltin gugurt malli bo'g'ining massasi 256 gram taqsim mol ekan. Ya'ni 1 mol oltin gugurt oddiy moddasining massasi 256. 1 mol oltin gugurt bo'lsa, shu molekulaning tarkibida 32 gram bo'ladi, lekin bizada 256 gram oltin gugurt bo'lgan vaqtda necha mol atom bo'ladi? Shu molekulaning tarkibida topib olsam 8 mol bo'ladi. Ya'ni 1 molini tarkibida molekulaning 8 mol atomi bor ekan. Keyingi 59-chi masalada savolda aytayapti. Azot bilan qaysi ugli qaysi galoid vodorod? Galoid vodorod degani 7-chi guruh sariq elementlari hisoblanadi. Shularni vodorodli birikmalari vodorod galoidlar deb ataladi. Shu vodorod galoid bilan hosil qilingan aralashmasining bizga bosimi berilgan, gradusi berilgan, zichligi berilgan. Shuni malyar shu gazni aniqlashimiz kerak. Zichlik bor, temperatura bor, bosim bor, bitta malyar massa yo'q bizda. Malyar massasini topib oladigan bo'lsak, hammasini joyiga qo'yib topsam 24.71 chiqdi. Ya'ni azot va noma'lum gazning o'rtacha molekulyar massasi 24.71. O'tgan darsda aytgan edik, 24.71 bo'ldi o'rtachasi. Bu degani eng kichigi bilan eng kattasini o'rtasidagi son degani. 28 azot o'rtachasi 24.71. Demak, azotdan kichkina bu gazdan katta bo'lish kerak. Vodorod galogenidlarini qarasak, vodorod ftorid massasi 20 bo'ladi, va undan yuqoridagilari, ya'ni vodorod xlorid, vodorod yodid, vodorod bromidlarining massasi 28 dan ham yuqori. Ya'ni bizga 28 dan bilan nechindir o'rtasida 24.71 bo'lish kerak. Bu degani 24.71 dan kichkina bo'lgan modda bo'lish kerak. Shuning uchun vodorod ftorid bo'la oladi, boshqasi bo'la olmaydi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi masalalarni ishlaymiz. Ana endi 51-chi masalani ishlaymiz. 51-chi masalada savol quyidagicha bo'lyapti. Azot va kislorod mavjud gazlar aralashmasi, ularni o'rtacha molekulyar massasini vodorodga nisbatan zichligi 15.5 ga teng. Ikki xil narsa bor, e'tibor beringlar. O'rtasi degan narsa bor, o'rtachasi degan tushunchalar mavjud. O'rtasi degani, misol uchun 20 bilan 30 bo'ladigan bo'lsa, o'rtasi 25, misol uchun endi o'rtasi 25 misol uchun. Ana endi o'rtacha degan narsa bor, 20 bilan 30 ni o'rtachasi 20 bilan 30 ni oralig'ida bo'ladi. Xohlagani bo'lishi mumkin. U sharoitdan kelib chiqqan holatda, misol uchun 21, 22, 23, 24, 25 mana shular o'rtacha hisoblanadi. Bizda ham o'rtacha molekulyar massa degan tushuncha yuritiladi. Bu molyar massa 15.5 ni nisbatan zichlikka nisbatan zichlikda vodorod molyar massasiga ko'paytiradigan bo'lsak 31 molyar massa kelib chiqdi. Bu albatta o'rtacha molekulyar massa. Nima uchun? Chunki bizda ikki xil gaz bo'ladigan bo'lsa o'rtacha molekulyar massa deb yuritiladi. Agar gazlar aralashmasi emas, bitta gaz bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bir xil gaz bo'ladigan bo'lsa, unda molyar massa tushunchasi ko'pincha yuritiladi. Bizda hozir o'rtacha molekulyar massa 31 kelib chiqdi. Bu degani kislorod va azotning o'rtacha molekulyar massasi 31 ga teng degani. O'rtacha molekulyar massa ham esimizdan chiqarmaymiz. 1 molning massasi, 1 molning massasi. Yana qaytaraman, 1 molning massasi o'rtacha molekulyar massa ham. 31 chiqdi. Ya'ni kislorod bilan azotni 1 molini massasini qo'shadigan bo'lsam 31 bo'lishi kerak. Kislorod bilan azot 1 mol deb oldim o'zimdan. Bu masalaning shartida berilmagan. O'zimdan 1 mol olsam, o'rtacha molekulyar massasi 31 bo'ladi. Agar 2 mol oladigan bo'lsam, 62 gram bo'ladi. 1 mol olganligim uchun 31 bo'ldi. Qulay bo'lish uchun 1 mol olaman. Ana endi 3 xil usulda ishlash mumkin. Birinchi usulda ishlaymiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'rtacha molekulyar massa aytganimda ikkita gazni o'rtasida bo'ladi. Azotning molyar massasi 28, azotniki kislorodniki esa 32. 31, 28 bilan 32 ni o'rtachasi hisoblanadi. O'rtasi emas.
kislorodni x mol oldim o'zimdan. Kislorod x mol bo'ladigan bo'lsa, jami gazlarim 1 mol edi. Jami gazlardan kislorodni molini ayiradigan bo'lsam, qolgan azotni moli qoladi. 1 moldan ayirdim kislorodni molini, qoldi azotim 1 minus x mol. Ana endi mollar mavjud manda, ikkalasini massasini qo'shadigan bo'lsam 31 bo'lishi kerak. Kislorodning mollar massasi 32, uni moliga ko'paytiradigan bo'lsam kislorodning massasi kelib chiqadi. Kislorodning mollar massasini moliga ko'paytirdim, 32x bu kislorodning massasi. Keyin azotning mollar massasi 28, uni moliga ko'paytiradigan bo'lsam, ya'ni 1 minus x ga ko'paytiradigan bo'lsam, azotning massasi kelib chiqadi. Aytib o'tdik, azot bilan kislorodning massasini qo'shadigan bo'lsak 31 bo'lishi kerak. Ikkalasini qo'shdim, 31 bo'ldi. Ana endi tenglamani ishlaydigan bo'lsam, x 0.75 kelib chiqdi. X 0.75 degani x deb kislorodning molini belgilaganda chiqqan sonni o'zlaringizdan tavakkal qilib yubormanglar. Nima chiqdi desa, shunisi chiqdi deb. X deb nimani belgilagandim? Kislorodning molini belgilagandim. Demak, bu kislorodning moli kelib chiqdi. Demak, kislorod 0.75 mol. Ana endi 1 dan kislorodning molini ayiradigan bo'lsam, ya'ni 1 dan x degan sonni ayiradigan bo'lsam, 0.75 ni azotning moli chiqadi. 1 dan ayirdim 0.75 dan 0.5 mol azotning moli kelib chiqdi. Bizdan gazlarning massa ulushini so'ragan. U uchun massa ulush topish uchun ikkita narsa kerak. Jami massa kerak va so'ralayotgan moddaning massasi kerak. Bizda jami massa 31, jami massamiz 100%. Tarkibdagi kislorodning massa ulushini topmoqchiman. U uchun kislorodning massasi kerak. Kislorodning moli bor 0.75 mol manda. Uni mollar massasiga ko'paytiradigan bo'lsam, massasi kelib chiqadi. Ya'ni moldan gramga o'tib oldim. Chiqqan massasini 100 ga ko'paytirib 31 ga bo'lsam, kislorodning foizi azotning moli bor edi, massasini topib olsam, shuncha gram hisoblaysizlar endi buni. Nechidir gram chiqadi? 7 gram chiqar ekan. 7 ni 100 ga ko'paytirib 31 ga bo'ladigan bo'lsam, azotning foizi kelib chiqadi. Birinchi usul tushunarli bo'lgan bo'lsa, ikkinchi usulga o'tamiz. Ikkinchi usulda x y usulidan ishlaymiz. Ya'ni kislorodni o'zimdan x mol olaman, azotni o'zimdan y mol olaman. Ikkalasini molini qo'shadigan bo'lsam 1 mol bo'ladi. Ya'ni yana bitta narsaga e'tibor beringlar. Xohlagancha noma'lum son olishlaringiz mumkin, masalaning shartida. Agar son berilmagan bo'lsa ham, agar masalaning shartida son berilmasa, bitta son olishlaringiz mumkin. Qolgan hamma narsa shu orqali kelib chiqadi. Agar masalaning shartida son berilmagan bo'lsa ham, berilgan bo'lsa ham ahamiyatga ega emas. Xohlagancha noma'lum son olishlaringiz mumkin. Faqat bitta sharti bor, u noma'lumlarni chiqarib bilishlaringiz kerak. Ya'ni hisob-kitob qilib, qanday bo'lmasa uni topib bilishlaringiz kerak. Shu uchun iloji boricha qisqaroq sondagi noma'lum sonlardan foydalangan qulay. Shuning uchun o'zimdan x mol kislorod oldim, y mol azot oldim. Kislorod bilan azotni molini qo'shadigan bo'lsam, necha mol bo'lishi kerak edi? 1 mol bo'lishi kerak edi. Ikkalasini molini qo'shdim, 1 mol bo'ldi, bitta tenglama. Ikki noma'lumlarda ikkita noma'lum bo'ldimi? Masalaning shartida ikkita tenglama bo'lishi shart. Keyin esa ikkalasini massasini qo'shsam 31 bo'lishi kerak. Kislorod 32, molliga ko'paytiradigan bo'lsam, ya'ni mollar massasini molliga, massasi kelib chiqadi 32x. Azot 28, molliga ko'paytiradigan bo'lsam 28y azot kelib chiqadi. Kislorod bilan azotni qo'shadigan bo'lsam, massasi 31 gram. Sistemani ishlaydigan bo'lsam, y 0.5, x 0.75 kelib chiqadi. Y deb azotni molini belgilagandim, 0.5 mol azot degani, x deb kislorodni molini belgilagandim, 0.75 mol kislorod degani. Xuddi mana bu masala kabi chiqdi, qolgan davomi bir xil bo'ladi. Ya'ni birinchi usul kabi chiqdi. Yana mana bu masalada son mavjud emas deb aytib o'tayapman. Biz boshlang'ich darslarda kelishib olganmiz, nimani son, nimani son emas deyishlishiga. Ya'ni mana bu 15.5 ham son. Faqat hozir biz son emas deymiz. Sababi gram, mol, ta, litrni son deb atashga kelishganmiz. Bu shunchaki metod o'tish, o'qitish. Ya'ni kimga qanday qulay, agar shu metod bo'yicha o'rganadigan bo'lsanglar, shunaqa o'rganishlaringiz kerak. Ana endi keyingisi va qulayam deb o'ylayman. Keyingisi 3-chi usul, qaychi usuliga qo'yib ishlash. Qaychi usulida nima bo'ladi? O'rtaga tayyorlanishi zarur bo'lgan son qo'yiladi. Biza hozir o'rtacha molekulyar massasini 31 bo'lgan gaz aralashmasi tayyorlashimiz kerakmi? O'rtaga 31 ni qo'ydik, tayyorlashimiz kerak bo'lgan gazlarning mollar massasi.
Demak, ikki chekkaga ham malyar massa qo'yiladi. Qanaqa malyar massa? Nimadan tayyorlayotgan bo'lsak, azot va kislorodtan tayyorlaymizmi? Demak, kislorod bilan azotni malyar massasi qo'yiladi. Diagonalda bu tarafida kelib chiqqan sonlar esa bularning mol nisbati hisoblanadi. Ya'ni 3 qayerdan kelib chiqdi? 31 dan 28 dan yerdik 3 kelib chiqdi. 32 dan 1 dan 31 dan yerdik 1 kelib chiqdi. Bu degani 3 mol kislorodtan 1 mol azotdan aralashtiradigan bo'lsak, o'rtacha molekulyar massasi 31 bo'ladi degan ma'noni beradi. Bu usuldan ko'ra mana bu ikkita usul sal murakkabroqday tuyulishi mumkin. Bu ikkita usulni tushunib ishlasangiz, mana bu usulda o'zingiz fikrlab chiqarsa bo'ladigan yo'l bu matematik usul asosan. Bular ham matematika, endi bular nima qilayotganlari tushunasizlar, unda sal tushunarsizroq bo'lishi mumkin. Ya'ni har qanday masalalarda ham qo'llay olmaslik holatlari vujudga kelib qolishi mumkin. Ya'ni har qanday degan juda olimpiada masalalari bo'lsa qo'yamay qolishlaringiz mumkin bu usulga. Ana endi 3 mol kislorod, 1 mol azot bor. 3 mol kislorod bo'lgan vaqtda 1 mol azot bo'ladi. Jami gazlarimiz shu vaqtda 4 mol bo'ladi. Lekin biz masalan shartida dastlab 1 mol olgan edik. 3 mol bo'lsa 1 mol bo'ladi, jami 4 mol. Lekin bizda 3 mol ham yo'q, 1 mol ham yo'q, 4 mol ham yo'q. Bu nima degani? 3 mol olsam kislorddan 1 mol azotdan olaman va shu vaqtda gaz aralashmam 4 mol bo'ladi. Lekin menda 4 mol emas, 1 mol bor. 1 mol bor vaqtda qancha shu 1 mol ichida azot bo'ladi va qancha shu 1 molni ichida kislorod bo'ladi deb topib oldim. 0.25 mol azot va 0.75 mol kislorod bo'ladi va qolgan ishlanish yo'li davom xuddi mana bunday bo'ladi. Bundan siz mana buni topmasdan ham ishlasa bo'ladi. Ya'ni 3 mol kislorod, 1 mol azot deb ishlab ketsa ham bo'ladi. Ya'ni 3 ni 32 ga ko'paytirib, 1 ni 28 ga ko'paytirib, qo'shsak jam hammasi 100%. 3 ni 32 ga ko'paytirganim qancha? 1 ni 28 ga ko'paytirganim qancha deb proporsiya qilsanglar ham mas'ulishlar kelib chiqadi. U ham qulayroq, qulay. Endi shu usul orqali ketganimiz uchun shu tartibda tushuntirishga harakat qildim. 51-masaldan keyin keyingi masalalarni ishlashda davom etamiz. Ellik ikkinchi masalamiz ham xuddi 51 masalamizga o'xshab ketadi. Bir xil ishlanish yo'li. Faqat yana bir marta tushuntirmoqchiman. Oxirida ozroq farq qiladi. Yana masala shartimizda aytgan vodorodga nisbatan zichligi 7 bo'lgan vodorod va kislorod gaz aralashmasi mavjud. Shularni hajmi ulushini aniqlashimiz kerak. Vodorodga nisbatan zichligi 7 deganligi uchun 7 ga ko'paytirsam 14 gram taqsim mol kelib chiqdi. Bu degani vodorod va kislorod gazlarining o'rtacha molekulyar massasi 14 gram, ya'ni 1 molning massasi 14 gram degani. Ya'ni o'zimdan 1 mol olsam 14 gram bo'ladi degani. Vodoroddan x mol, kislorddan y mol oldim. Ikkalasini molini qo'shadigan bo'lsam 1 mol, ikkalasini molini qo'shdim 1 mol, ikkalasini massasini qo'shadigan bo'lsam 14 gram. 2x vodorod, 32y kislorod qo'shsam ikkalasi 14 gram. Tenglamani ishlatadigan bo'lsam x 0.6 kelib chiqdi. X deb vodorodni molini belgilagandim. Demak, bu vodorodni moli. Keyin x ni o'rniga 0.6 qo'yib, y ni topib olsam bo'ladi. X ni o'rniga 0.6 olib kelib qo'ydim. Y ni o'zi teng 1 ga teng bo'lishi kerak. Ya'ni kislorodni moliga vodorodni moliga kislorodni molini qo'shadigan bo'lsam 1 bo'lishi kerak. Kislorod molini topib oladigan bo'lsam 0.4 mol kelib chiqdi. Bizadan savolda vodorodni mol ulushini so'ragan. Ya'ni hajmi ulushini so'ragan. Hajmi ulush, mol ulush bir xil narsa. Jami molimiz, ya'ni 1 mol jami gaz aralashmasi 100%, tarkibida vodorod qancha desam, vodorodning mol ulushi kelib chiqadi. Mol ulush hajmi ulushga teng va hajmi ulushini ham 60% deb aytsak bo'ladi. Keyingi 53-chi masalamizga e'tibor beringlar. 53-chi masalada azot va vodorod gaz aralashmasi mavjud. 50% azot va 50% vodorod gaz aralashmasining degan vodorodga nisbatan zichligini aniqlang degan. Manda hech qanaqa son ishtirok etmagan. Hajm ulushlari 50% dan berilganligi uchun o'zimdan bitta son olishga haqqim bor. Hajm ulush mol ulushga teng bilamiz. Shu uchun o'zimdan mol oldim. Ikkalasini birgalikda 2 mol oldim. Ha deb 1 mol olurmasdan 2 mol olib shun turgim keldi. Shu uchun 2 mol oldim. 2 mol olgan vaqtimiz qanday bo'ladi? Siz 4 mol olib ko'ring yo bo'lmasa 10 mol yo bo'lmasa xunukroq son olinglar. Masalan 7.856 olib ishlab ko'ringlar. Ya'ni u sal matematik jihatdan fikrlashda oshirishga yordam beradi. Ko'p bo'lmasa ham.
2 mol olganimdan keyin 50% 50% degandan keyin yarim azot, yarim vodorod ekan, ya'ni 1 mol azot, 1 mol vodorod bor. Ikkalasi jami 2 mol bo'ldi. Bizga birinchi navbatda vodorodga nisbatan zichligini aniqlashim uchun, ya'ni shu gazlar aralashmasini o'rtacha molekulyar massasini vodorodni molar massasiga bo'lishim kerak. Uchun menga ularning o'rtacha molekulyar massasi mavjud emas. Ya'ni menga ularning 1 molini massasi kerak. 1 molini massasini topishim uchun menga jami mol kerak va jami massa kerak. 2 mol oldim jami, moli mavjud, ana endi massasini topishim kerak. 1 mol azot, 1 mol vodorod bo'lgandan keyin 1 mol azotim 28 gram, 1 mol vodorodim 2 gram. Ikkalasini molini qo'shadigan bo'lsam, massasini qo'shadigan bo'lsam 30 gram azot va vodorod aralashmasining massasi 30 gram gazlar aralashmasi 2 mol keladi. 1 molini topsam o'rtacha molekulyar massasi. Chunki bizga o'rtacha molekulyar massasi kerak va 15 ni olib kelib qo'ydim. M1 tasmim M2 bordi. Ya'ni molar massasi birinchi gazni molar massasi, ikkinchi gazni molar massasi nisbati nisbatan zichlikni berardi. 15 ni vodorod molar massasi bo'lsam 7.5 azot va vodorodning vodorodga nisbatan zichligi kelib chiqdi. Keyingi 55-chi masalada savol quyidagicha bo'lgan. Metan va azot aralashmasi mavjud. Shu gazlarni tarkibidagi yengil gazning massa ulushini yengil gazning massa ulushini aniqlang degan. Bizda metan va azot bor. Metan yengil gaz hisoblanadi. Organik o'tmaganligimiz uchun metanni formulasini yozib qo'ydim. Oldin takrorlagan bo'lsam ham. Ikkalasi gazlarlashmasi metanning massa ulushini aniqlashim kerak. Bizaga bosim berilgan, temperatura berilgan, zichlik berilgan. Demak, biz bosim temperaturani ko'rdikmi, o'zi mana formulaga tushishi aniq har doim. Zichlik berilgandan keyin MP MRRT degan formulaga tushadi, ya'ni 3-chi formula bor edi mavzumizda, oxirgi qismida aytib o'tgan. Zichlik bo'lsa, shundan foydalanasizlar deb aytib o'tgan formulalardan foydalanasizlar. Qarasangiz, zichlik bor, bosim bor, temperatura bor, universal gaz doimisi mavjud, bitta molar massa mavjud emas. Shuning uchun molar massani topish kerak ekan. Molar massasini topadigan bo'lsam, bu molar massa emas, o'rtacha molekulyar massa kelib chiqadi. Nima uchun? Chunki bizda ikkita gaz bor, ya'ni metan bilan azotning o'rtacha molar massasi. Keyin uni ham xuddi mana bu kabi ishlaymiz. Ya'ni metan va azot ikkalasi 1 mol chiqqan sonimiz o'shancha gram, ya'ni 1 molimiz shuncha gram, xy yo bo'lmasa 1-x qaysi bir qulay bo'lsa, mollari kelib chiqadi. Mollar orqali massalarini topib olamiz va massalar orqali massa ulushlarini topib olamiz. Ya'ni yuqorida ishlagan masalalarimiz kabi. 57-chi masalada aytayapti. 48 litr ammiak va karbon tangidrid 72 gram keladi. Aralashma tarkibidagi har bir gazning hajmini aniqlang deb savol qo'ygan. Biz ikki nomlarni tengdan foydalanayotganda iloji boricha litr ta bo'ladigan bo'lsa molga o'tib olishimiz kerak. Shuning uchun 48 litrdan molga o'tib oldim. 48 ni 22 to'g'riga bo'lsam mol kelib chiqdi, A mol. Bu hisoblaymiz, 48 22 to'g'riga bo'lamiz, nechidir mol kelib chiqadi va olib kelib qo'yamiz. A mol shu jam massasi 72 gram. XY qilaman, ikkalasini molini qo'shadigan bo'lsam A mol, ikkalasini massasini qo'shadigan bo'lsam 72 gram. X ni topsam ammiakni mol, Y ni topsam karbon tangeritni mol kelib chiqadi. Ularni molini 22 tur litriga ko'paytiradigan bo'lsam litrlari, ya'ni hajmi kelib chiqadi. Masalani shartida hozir to'g'rilab qo'yamiz uni. Normal sharoit degan so'z qolib ketgan, normal sharoit degan so'z bo'lishi kerak. Bo'lmasa 22 turga bo'lishga haqqimiz yo'q. Ana endi 65-chi masalaga qaraydigan bo'lsak, bizda gradus berilgan, bosim berilgan, zichlik berilgan. Noma'lum gaz formulasini aniqlang deb savol qo'ygan. Noma'lum gaz formulasini aniqlash uchun bizga albatta molar massa kerak. Molar massani topish uchun zichlik, universal gaz doimisi temperaturani ko'paytirib, uni bosimiga bo'lishimiz kerak. Zichligi berilgan, temperatura berilgan, ularni yozib oldik. Bosimi 1.2 atmosferada berilgan, ya'ni atmosfera bosimida. Atmosfera bosim bo'lgan vaqtda bizda universal gaz doimisi 0.082 bo'ladi. Shu uchun 0.082 ni olib kelib qo'ydik va molar massani topib oldik. Keyingi 75-chi masalamizda hajmiy tarkibi 80% metan
va 20% noma'lum gazdan iborat bo'lgan gazlar aralashmasining vodorodga nisbatan zichligi 9.6 ga teng. Ya'ni 9.6 ni vodorod ko'paytirsam, gazlar aralashmasining molar massasi kelib chiqadi. Gazlar aralashmasini o'zimdan 1 mol oladigan bo'lsam, massasi 19.2 gram bo'ladi degani. Ya'ni 2 mol olsam 2 barobar ko'proq, 3 mol olsam 3 barobar ko'proq. Metan bilan noma'lum gaz ekan. Ikkalasining massasini qo'shsam 19.2, molni qo'shsam 1 mol bo'ladi. Gazlar aralashmasini 80% metan deyapti. Ya'ni hajm yo'lishi berilgan. Shuning uchun biz hajm yo'lish mol yo'lishga teng deb hisoblaymiz va 1 mol jami gazlarimiz bor edi 100%, 80% metanim necha mol desam 0.8 mol, 20% x gazim necha mol desam 0.2 mol kelib chiqdi. Ana endi metanni moli bor menda 0.8 mol. Uni 16 molar massasiga ko'paytiradigan bo'lsam, metanni massasi 10.8 gram metan bor ekan. 10.8 gram metan bo'lsa, jami massadan metanni ertasam, tashasam qolgani x moddani massasi kelib chiqadi. Jami 19.2 gram, metan 10.8 gram, ayirib tashlasam 8.4 gram x modda bor ekan. 8.4 gram x modda molini topa olgandim, 0.2 mol edi. Mana 20% x modda 0.2 mol edi. 8.4 gram x moddam 0.2 mol keladi. 1 molini topadigan bo'lsam, shu x moddani molar massasi kelib chiqadi. Demak, x moddani molar massasi 42 gramga teng ekan. Keyingi 76-masalada bizga azotda massasi berilgan, milligramda, uni gramga o'tib olganmiz. 420 milligram azotning azot necha litr havo tarkibida bo'ladi degan, temperatura 0 gradus, bosim 101.325 kilopaskal. Bu degani normal sharoit degani, ya'ni 0 gradus 101.325 kilopaskal. Shu uchun bizga azotni litrini topib olsak bo'ladi, ya'ni normal sharoitda 22 tur litrligini bilgan holatda 1 mol gazimiz. 28 gram azot 22 tur litr deganlaydi normal sharoitda. 0.42 gram azot qancha hajmni egallaydi deb topsak, 0.336 litr hajmni egallaydi. 0.336 litr azotimiz havoni 78% tashkil etadi berilgan masalani shartida, 100% topadigan bo'lsak, havoni hajmi kelib chiqadi. Ana endi masalalarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, savollaringiz bo'lsa bemalol jo'natishlaringiz mumkin. Mavzudagi tushunarsiz jumlalar, tushunarsiz joylar bo'lgan bo'lsa, o'zimga yozadigan bo'lsanglar, qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilaman. Unda savollar bo'lmasa, bugungi mavzumiz tugadi. Yana sizlarga nimandir o'rgatganimdan, foydam tekkanidan bugun xursandman.